Havo mavjlarida ozodlikning qurultoyi eshittirishi mikrofon oldida Abdulla Iskandar. Assalomu alaykum. Bugungi mavzumiz o'zbek futbolining torayotgan matbuot maydoni. Eshitishimizcha O'zbekistondagi sport kanalidan ikkita sport sharhlovchisi ishdan bo'shatilgan. Ular o'sha O'zbekistondagi kelishilgan o'yinlarni tanqid qilgan soker klub va futbol sharhi degan eshittirishlari, ko'rsatuvlari rahbariyatga yoqmagan va ular ishdan bo'shatilgan. Bular Diyor va Zafar Imomxo'jayevlar haqida gap ketadi. O'zbek futbolining torayotgan matbuot maydoni degan eshittirishimizda bugun mana juda ko'p odamlar qatnashyapti. Ulardan biri Sodiq aka. Vaalaykum assalom. Sodiqjon aka. Keyin o'sha o'zbek futbolining jurnalistlaridan biri Bobomurod Abdullayev. Bobomurod, assalomu alaykum. Eshityapsizmi? Assalomu alaykum. Demak, avvaliga mana Bahodir Nosirovga so'z bersak, o'zbek futbolini jonkuyarlaridan biri, o'zbek futbolini yaxshi bilgan murabbiy. Demak, Bahodir aka, shu O'zbekistonda boshqa sohalarga nisbatan sport jurnalistikasi rivojlangan deyishadi. Bunga nima deysiz endi? Endi qarang, bizlarni qolgan jurnalistlar iqtisodga kirmaydi, politikaga kirmaydi. Nima qolgan? Yo arslani muhokama qilish, yo sportchilarni bo'ldi. Iqtisod to'g'risida, politika to'g'risida umuman odam ochmaydi. O'sha xalqaro jurnalistlar ham yo'q qolmadi hozir, hech kim yo'q. Bahodir aka, endi mana boridan o'sha bor jurnalistika, sport jurnalistikasi, futbol jurnalistikasi qoniqyapsizmi o'sha boridan? Qanaqa baholaysiz ularni endi? Bir xil narsalari ularni ichidan bor, borda bor. Shu Norbek Niyazov, man 2-3 yozgan narsalarni o'qidimcha xursand bo'ldim. Mart odamlar bor ekan, keyin baribir yo'q bo'lib ketishdi. Yana mana bu yaqinda bir oy, bir yarim oy oldin televideniyada bitta ko'rsatuv bo'ldi. Ну, qanaqa ko'rsatuv bo'ldi? Ikkita odamni o'tkazib, ikkita intervyu olganda keyin birov-biriga savolni berib, montaj qilib, joy chiroyli qilib, oborib olib kelishdi. U bolalarni ham u pelachalarni yopib tashladi televideniyada. Mana bu soker klub degan programma. O'sha yerdagi Diyor va Zafar Imomxo'jayevlar siz aytayotgan narsa. O'shalar. O'sha oxirgi ko'rganimga hayron bo'lib, shunaqa lar bo'lgan ekan, qana qilib qilishdi, nima qilsam. Keyin men oldin birinchi o'yladimki, ikkita odamni o'tkazib qo'yganda suhbat qilishyapti deb o'yladim. Bittasi prokuror, men uni yaxshi taniyman, yoshligidan birga futbol o'ynagan, ularni kanalimdan o'ynagan. Ikkinchisi sudya bo'lgan. Men o'sha federatsiyada ishlayotgan paytda kelib, aka, meni sudya qiling, u qiling, bu qiling, ana qilaman deb ozgina gap so'zlar qilib, mayli. Endi borib-borib zamonni anaqasi bo'yicha katta majlisga kim pul olmagan, sizlar olganlar bormi desa, men olganman deb turib, yana uni katta lavozimga ko'tarib, yana sudya bo'lib ketdi. Har xil gapni gapirmas, kerak emas narsalar. Bilaman, futbol ichida yurib, endi futbol o'zgarib ketdi. Oldingi futboldan ko'p narsa qolmayapti. Endi o'sha futbol haqida jurnalistika zarurmi bu dunyoda? Mana qarang, men bitta narsani o'zimni fikrimni aytmoqchiman. Ruscha bo'lganda aytardim bemalolda. Aytib ruscha aytsangiz ham mayli. Blatter kelib o'zini qonunlarini futbolda ancha rivojlandirdi, keyin baribir o'sha pul masalasiga kelganda hammayoni korrupsiya qilib birov-birovga ulavordi. Baribir futbol shunaqa narsa ekan. Biz vaqtida kelganda bizani O'zbekiston futbol federatsiyasiga, men 2000-yilda ishlaganimda 2 million dollar berib futbolni polini qurib beramiz deb, o'shanda ham qancha pul yo'q bo'lib ketganini man o'zim bilmayman. Buni gapirolmayman ham, isbotlab berolmayman. Sifatli vermaydi, endi menga kerak emas bu narsa. O'shani jurnalistlar qilsa, shu ishlarni, siz aytgan narsalarni yaxshimi? Ya'ni jurnalistlar buni bilmaydi ham, uni yaqiniga ham yetib boramiz hayotda. Bitta Sanjar Rizayev o'sha futbol federatsiyasida ishlab, ozgina miyasini joyiga qo'yib ishlatib, ana qilsa, analiz qilib, keyin bir narsani topishi mumkin. Bu tarafdan Alisher Nikimbayev, u ham jurnalist edi, uni ham yo'q qilishdi deydi. Bo'lgan ish. Endi bilmayman, endi hozir man to'g'risini aytsam, bir 12-13 yil bo'ldi, umuman futbol ko'rmagan bo'lganman. Futbolga bormaydigan odam bo'lganman umuman. Televizorda bo'lsa, milliy komanda, yo mana man bir 23 yoshgacha olimpiadaga borgan komandani o'yinini ko'rib oldindan aytdim, bu komanda hech narsa qilolmaydi. Endi qarangda, mana bu bugungi mavzumiz o'sha O'zbekiston futbolini matbuot maydoni toraymoqdami degan savolda. Shunaqa maydon bormi o'zi matbuot maydoni? Endi bundoq o'ylab ko'rsangchi, matbuot maydoni bo'lgan bo'ladi, uni hech kim yo'q qilolmaydi. Endi bu futbol federatsiyasini o'zini matbuot maydoni bo'lishi mumkin emas, u xohlagan o'ziga kerakli gapni hammaga miyasiga quyishni boshlashadi, tushunyapsizmi? Desa nima deydi, mustaqil o'zi nezavisimiy odam bo'lishi kerak. Rost, mana taroziga hamma narsani to'g'ri qo'yadigan odam bo'lishi kerak.
o'sha mana ko'p mutaxassislar o'tiribdi, hozir o'yinchilarni bilishadi, komandani tarixini bilishadi, chet eldagini, o'zbekistonnikini bilishadi, analiz qilishadi o'zicha. Trener hozir o'tirib bundoq o'ylab qo'ysang, komanda bersang, uni jahon chempioni qilish kerak ekanini ichida. Uni ololmaydi. Hozir mana oddiy manga o'xshagan administratorli trener bo'lib o'zicha endi bir narsa qilishmoqchi, ular ham qilolmaydi. Trener bo'lish uchun u pedagog bo'lish kerak, birinchi o'chirdi. Pedagog bo'lib o'sha har bitta o'zlarini maktabda o'qigani, o'zlarini yaxshi ko'rgan domla o'zi bo'lgan, sizda ham, manda ham, institutda ham. O'shaqa domla bo'lib, ota bo'lib yaqin bo'lsa keyin komanda tashkil etilgan. Ungacha ham bo'lmaydi komanda. Mana Jalol ham qilolmadi. Jalol o'zimni o'ylashimcha o'sha katta o'yinchi bo'lib o'zini anaqasini qo'yib ular o'ynayotgan o'yinchilar ular ham xuddi shunaqa qilolaydi deb o'yladi-da baribir til topisholmadi manimcha. Keyin komanda ketdi. Bu man o'ylashimcha bilmayman, man ularni ichida yurmaganman, bilmayman. Ну, как говорится, сарани менга шуна қилиб кўрилди. Баҳодир Носиров фикрлари эди. Ўзбек футболига меҳнати синган мураббий, ўша соҳаning мутахассиси. Энди Содиқ ака биз билан ўзбек футболини ашаддий мухлислардан бири. Содиқ ака, сиз учун ўша футбол журналистикаси нимани билдиради? Нима ўзи бу? Бир тарихда, масалан, билишимча сиз ўша Катан Махаридзеларни нима деб тақлид ҳам қиласиз-да ўша журналистларни, комментаторларни? Содиқ ака. Ha, shunaqa ishlarham qilamizu. Nega qarang, bu futbol o'yini butun dunyoda millionlar o'yini hisoblangani uchun juda katta e'tiborga molikda, hamma shunga qaraydi. Jurnalistlar bu yerda judayam professional bo'lish kerak. Jurnalist degan narsa bir tomonga ikkinchi tomonga qarama qarshi qo'yish kerak emas. Xolisolinlar bevosita bo'layotgan voqealarni xolisolinlar shunday hech kim tarafini olmasdan aytish kerak. Xo'p, mana qarangda O'STV O'zbekistondagi jurnalistlar Zafar va Diyor Imomxo'jayevlar olib borgan Soccer klub va futbol sharh ko'rsatuvlari efirda olib tashlandi birinchidan. Va ularni o'zlari ishdan haydaldi. Bu ko'rsatuvda mamlakatdagi futbol jamoalari o'rtasidagi kelishilgan o'yinlar muammosini fosh etilishi sabab bo'lgani aytilmoqda-da. O'shalarni fosh qismmi, qilmasinmi ya'ni-da, ya'ni O'zbekiston sharoitida. Sodiqjon aka, endi Zafar Imomxo'jayevlar bu Ahbar İmamxo'jayevning o'g'illari, Ahbar İmamxo'jayev o'zbek futbolida, o'zbek va rashid futbolini dunyoga taratishda shaxsda juda ham katta odam. Undan hamma o'rniga olsa bo'ladi. Bolalari unga qarab o'rgangan. Joni kuygandan achingandan bo'lishi mumkin. Lekin bu yerda ana shu futbol atrofida yurgan ayrim o'ziga nima deydi? O'zi sirlib o'tadigan joylarda qoladigan bunaqa odamlarni yaxshi ko'rmaydi, qanday bir fitna qilishadi, boshqa qilishadi, boshqa gaplarni oborib yetkazishadi, keyin shu bilan ishdan bo'shaydi. Bular lekin Zafar ham, uni ukasi ham, men bilaman deyoram, futbol uchun shu aytayki jonini kuydiradi. O'zbekiston prezidenti aytadi, yurtim, xalqim deb kuyib yonib yashash kerak edi. Bular futbol uchun kuyib yonib yashaydi. Bularni lekin bu jurnalistikadan, sportni mana shu sharhidan boshqadan uzoqroq qilgani bu O'zbekistonga minus albatta. Endi futbol bo'ladi. Bütün davlatlarda futbolda kelishilgan o'yinlari bo'ladi. Kelishilgan o'yinlarni menimcha mutaxassislar va o'zlarini haligi organlari bor, huquq organlari boshqa, o'shalar hal qilish kerak. Jurnalist degan odam xalqqa chiqib olib, u unday qildi, bunday qildi deyishi menimcha nodurust. Sodiqjon aka, shu yerda qarangda, mana Bahodir akadan so'raylik. Keraligicha topshirib berish kerak deyman. Xo'p. Sodiqjon akaning fikrlari endi mana Bahodir Nosirovdan so'rasak, Bahodir aka, mana ishdan olib tashlangan Zafar va Diyor Imomxo'jayevlarni Mirjalol Qosimovni tarafdori bo'lgan, ularni o'shani tarafida bo'lgan degan ayb bilan olib tashlashdi, haqli olib tashlashdi degan fikr ham bor. Mirjalol Qosimov tarafida bo'lgan. Bunga nima deysiz, Bahodir aka? Yo'q, yo'q. Bu oldin Qosimovni tarafi bo'lgan. Ular butun Imomxo'jayevlar oilasi Jalolning ham oka-uka, yaxshi Akbar aka, o'sha Jalolni yoshidan bilib, katta qilib ko'rgan, anaqasiga borgan hamma narsani. Bu Jalolni baribir o'sha Imomxo'jayev ham o'sha Diyori ham o'sha Jalol qilayotgan ishlarga man o'zim eshitganman, ko'rganman, bir xil fikrlarni bergan, to'g'ri fikrlarni. Yosh bola bo'lsa ham. U bolani man hayotda ko'rmadim. Abror degan Akbar akaning katta o'g'lining o'g'li ekan. Akbar Imomxo'jayevni nabarasi ekan. Man o'yladimki bu Zafar o'g'li bo'lsam, yo'q menga keyin o'sha pirindachidan keyin chiqdi bu Abror o'g'li. Abror ham o'zi mashhur futbol amakivachimiz. Ha, amaki jiyanim endi. Aha. Zafarni jiyani. Zafar unga amaki endi, to'g'ri bu gapingiz.
Şimdi soramız değil mi? Halil, ne memnun tamam böyle hazır memnun. Keyingi iki oyun meselesi de jurnalist, Özbek jurnalistleri cım turdu. Lekin Özbek yazıcısı Tohir Malik o'sha shaytanatni yozgan. Ha, işte okudum ben. 100 kilometre yugurishdi, boshqalar 50 kilometre yugurgan tembel deb nima qildi? Tana qildi-da. Akacığım, ben şu uzunca maçlı jurnalistlerle yaklaşıp gittim. Ben futbolista aldım, pulu yoktu, yaş oynardı diye, hazır pul vardı diye ama oynuyor şu an. Çünkü aslında aldığımdan pul alış var. Patiyom litigenlerse var. Hem bütün, benim şu başka devlet yok, bütün Ali Ligedi kemenlerle Uzbekistan devleti pulumla tamamla bir vat hazır. Bilesin mi? Prezident kararı var, her bir tek kemenlere sponsor kılıp. Ulega bo'yniga osib qo'ygan. Sen shuncha pul berasan, sen shuncha pul berasan, o'sha ishlagan anaqasidan daromadidan o'sha korxonada ushlab turibdi o'sha komandalar. O'shanda ham endi hozir bu yil tekis og'aylarim hali ham komandada ishlaydi, aytishibdiki Bahodir aka, bu yil uzi rahbarlar chaqirib, mana O'zbek Neftigazi 6 ta komandasi bor ekan. Etsa bo'ldi endi, mana shuncha puldan ko'p to'lamaysan, mana shuncha podyomlikdan misallatib qanaqa bir ramka qo'yapti. Hozir SSR paytida byudjet bo'lardi, undan ko'p sakramas edi. Hozir oziga to'lguncha oylik olyapti. Bitta mutaxassis kelib ishlab ketgan ekan Qozog'istondan Famichovga. 43 million pul olgan ekan o'sha paytda 5 yil oldin. 43 million bilasizmi qanaqa pul qotdi? 40 ming dollarga yaqin pul edi o'sha paytda. Bir oylik oyligi. U prezidentdan ham ko'p oylik olgan ekan. Endi buni ishim solishtirmayapti ham, etmayapti ham endi qanaqa nima bo'lishini xudo biladi. O'shaning uchun ham jurnalistika bo'lish kerakda, so'z erkinligi bo'lsa yonida, sport yonida. Endi ular ham bo'lish kerak, to'g'ri. Endi bir xil tarafdan ular o'zini anaqasidan nima deydi, namoyishasidan oshib ketyapti. Ular trener emas, mutaxassis emas. O'sha bizda bitta mutaxam odam ko'p yil o'tirdi, Rustam Akramov degan. O'shanaqa plagiatchik emas, birovdan narsalarni bilib olib, yo birovdan o'g'irlab, mana mana shuni man ilmiy ish qildim deb yozadigan odam. Endi ular o'zini jurnalistikasini yozish kerakda, trener ishiga trener bo'lib hozir hamma taktikani ham aytyapti, sostavni ham aytyapti, kim nima qilganini ham aytyapti. Bo'lmasam bitta komanda tuzib qilishsin, jurnalistlarni komandasini qilishsin. Hozir qutqarib gapini aytdingizda. Pul topishsin, pul topishsin, boqishsin, stadion qurishsin, nima qilishmaydi. Gapirish yengil. Men o'z hayotimdachi o'zimcha o'ylab ko'rdim-da, birinchi paxta ko'rib ishlaganimda Buxoro amiga furs degan men bilmayman-a, grekni o'zim topib, o'zim oddiy ko'chadan kelgan odam bilan gaplashib, ishqivos qilib, mashinasi O'zbekistonda ishqivosami, keyin mashina paxta ko'rib yordam bergan deb 2 yil bizani komandani boqdi o'sha grek. Buxoro amiga furs SSR chempionatida o'ynadik. Shu Dinamo Kiyevlar bilan Spartak Moskvalar bilan o'ynadik. Undan keyin yana hayot shunaqa o'zgarib ketdi. Bitta Toshkentdagi o'sha boyvachalarga murojaat qildim. Hammasi yordam berdi. Azginami, ko'pmi? Keyin mana Botir Rahimov o'zim Turkiyada tanishib, Botir menga aytdiki, Botir aka, mana shu Turkiyadan bitta komanda olamiz, mana shu kelin klub qilib yuramiz dedim. Lekin Botir puling bor bo'lsa, yur biz bilan Toshkentda komanda masanga tekinga olib beraman dedim. O'sha do'stlik komandani 2 yil oldi, keyin Paxtagorga o'tib ketdi. Endi hayot qiziq narsa endi hozir bir narsa. Qiziq. O'shaning uchun hamma narsa o'zgaryapti. Mana zamonga zayil qilib o'zi o'zgarayotganiga qarab hozir butun arab davlatlari Tailanddan bizadan oshib ketyapti hozir o'yin sifati bo'yicha. Sodiqjon aka, siz gapingiz eshitilmay qoldi. Eshitilmay qoldi sizning gapingiz. Demak, o'sha sizning fikringiz qanaqa shu masalada? Ha, eshitilmay qoldi. Boshqatda ayting. Mana bir jalon tarafini oldi degan gapga. Eshityapsizmi? Eshityapman. Eshityaptimi? Eshityapman. Mirjalol Qosimovga kelsak, O'zbekistonda Mirjalolni tarafida bo'lgan futbol ixlosmandlari 90% oshiq bo'lsa kerak. Biz ham ixlosmand. Mana bilamiz, Gvardiolalar bor, Enrikelar bor, shular ham futbol o'ynab, futbolni nima deydi, o'zini ichidan o'tkazib, keyin trener bo'lgan odamlar. Lekin uni atrofida unga sharoit yaratib beradigan odamlar bo'lishi kerak. O'zi chuvolib hech narsa qila olmaydi. Shuning uchun men Mirjalolni hech qanaqa narsada ayblamayman. O'sha atrofda turgan, mana men Mirjalolni gapirasiz. Mana Ravshan Haydarov degan trener bor, bilasizmi shuni? Ravshan Haydarov. Aha, bilamiz. Ravshan Haydarov qaysi sportning bo'lsa, mana qarang. Qaysi terma jamoa bo'lsa, o'sha yerda hozir nazir. Lekin Ravshan Haydarov biron ishi bilan bir narsani aniqlagan yo'q. Dinamo Samarqandni berishdi, rasvo qildi. Zo'r komandalar berish qo'yadi, rasvo qiladi, u ketdi desang, yana sportniga kelib, yonida ikkinchi ser bo'lib turaveradi. Men bilmayman, u qanaqa Ravshan Haydarov unaqa odamki, uni hech qayoqqa yo'q qilisholmaydi. Shunaqa o'xshagan odamlar bo'lganlar uchun qanday qilib Mirjalolni ishlasin? O'zbek futboliga jon kuydirgan
odamlar bor bu yerda. Birodar Hasanovich Abdurayimov Osiyo chempioni qilganlardan biri Akram bilan birga endi qarang. Ular 70 yoshdan ham o'tib ketsa hali ham futbol bilan shug'ullanadi. Birontasi undan maslahat so'ramaydi. O'zbekiston futbolini rivojlantirish kerakmi yoki to'rtta tepada o'tirib olgan o'zini xohishini bajarish kerakmi? Biz ham bo'g'ilamiz albatta. Xo'p, Sodiqjon akaning fikrlari, Sodiqjon aka. Shundan keyin boshqacha qilib harakat qilish kerakmi yo'qmi? Jon kuydirganidan gapiraman-da. Sodiqjon aka, rahmat. Endi boshqalarning fikrlariga ham quloq bersak, mana eshittirishimizda O'zbekistondagi futbol bilan bog'liq sport matbuotini kuzatib kelayotgan shu Ozodlikning yosh to'lqin degan dasturini loyihasini rahbarlaridan biri To'lqinjon Umarali deb o'tirib, To'lqinjon, O'zbekistondagi jurnalistikani umuman kuzatasiz va bular orasida sport jurnalistikasi haqida gapirsangiz. Mavzumiz o'sha ikkita jurnalist ishdan bo'shatildi va o'zbek futbolini shundoq ham tor maydon yana toraydimi degan mavzu edi. Albatta, o'zi bunday o'zbek jurnalistikasiga boqib qarasa, oxirgi shu yillarda o'zingiz bilasiz, o'sha 2005-yildan keyin, 2005-yildagi Andijondagi voqealardan keyin O'zbekistondagi media bir landshaft anchagina o'zgargan va shu oxirgi yillarda erkin o'z fikrini bildira oladigan joylardan bir ozgina qolgan shunday joylardan biri bu shu o'sha sport jurnalistikasi edi. U yerdagi jurnalistlar shu yaqingacha bemalol shu o'z fikrlarini, xoh O'zbekiston sportiga oid bo'lsin, xoh o'sha jahon sportiga oid bo'lsin, bemalol o'z fikrlarini bildirib kelgan. Lekin baribir hozir o'sha so'nggi 1-2 yillarda ushbu sferada ham anchagina bir ruscha aytganda zakruchivanie gaik, o'sha bir bosimlar sezilyaptida. Masalan, esingizda bo'lsa, o'tgan yili Stadion UZ nashrida o'sha kelishilgan o'yinlarga qarshi boykot e'lon qilingan edi va u boykot bir kun ham turmasdan olib tashlangan. Chunki menimcha ularga ham nisbatan bir bosim bo'lganki, shular o'sha kattagina yozgan bir xatini, o'zbek futboliga qarata yozilgan xatini olib tashlashga majbur bo'lishgan va boykotni bekor qilishgan. Va o'sha siz aytayotgandek, o'tgan oyda Zafar va Diyor Imomxo'jayevlarning ishdan olinishi, endi bu misollarni keltirib shuni bir aytish mumkinki, xulosa qilish mumkinki, shu O'zbekistonda mediaga nisbatan bo'layotgan bosim, umumiy bosim, o'sha erkin so'nggi kunlargacha erkin bo'lib qolayotgan, nisbatan erkin bo'lib qolayotgan o'zbek sport jurnalistikasiga ham yetib keldi desa bo'ladi. To'lqin Umarovning fikrlari edi. Mana Sodiqjon aka, nima deysiz mana shu narsaga? Sportni atrofida erkin jurnalistika bo'lishini xosiyat xayri nima siz uchun? Jurnalistika erkin jurnalistika bo'lsa, sport atrofida sportda rivojlanish bo'ladi aka. Xo'pmi? Mana shu kuchliklar oldinga qarab chiqaveradi, ular haqida ma'lumotlar bo'ladi to'g'ridan to'g'ri, fikrlar yaratiladi shu gaplar orqali. Mana haligi SSR paytida eslaymiz, Nikolay O'zirov degan nimalar bor edi, Kotey Maharadze degan jurnalistlar bor edi, kommentatorlar. Ular shunaqa darajada qiziq ko'rardiki haligi futbolni, haligi tomoshani shu darajaga yetkazardiki boshqa narsaga qaralmay. Shunaqa jurnalistlar kerak. Biz har bir o'yinchi haqida dardga ega bo'laylik, uni ko'raylik nima qilgan. Mana 23 yoshlilarga qarang, O'zbekistonda birontasi asosiy sostavda o'ynamasdan borib nima qilalar debdi. Yosh bolalar bizniki otilib chiqqan paytda komandani o'zida ham bilmaymanligi, o'rus tilida aytganda mafiya bormi, yosh bolalar qo'yishmay butun haligi nima deydi, o'zi o'ynab bo'lganlar o'ynaveradi. Yosh bolalarni qo'ysin, mana Maqsaliy bilan yo'q bo'lib ketyapti, oxiri Farg'onaga berishdi, Farg'onaga sal o'zini ko'rsatdi, yana 23 yoshlarga olib bormabdi. Men hayronmanda, talantlar to'lib yotibdi, talantlar bor, nimaga shularga yo'l ochib bermaydi? Jurnalistlar erkin bo'lganda shularni paydan bo'lardi, shularni ko'proq gapirardi, qanday deyman, reklama qilarmidi, keyin boshqalar ham o'ylardi. Bilmayman, O'zbekiston futbol federatsiyasini raisini hurmat qilaman, u kelganda kelgandan beri ancha o'zgarishlar bo'ldi. Lekin o'sha yerda ham bir balo bormi bilmayman. Mana shu Ravshan Haydarov va shu O'zbekiston futbolini atrofidan ketsa, menimcha hamma narsa yaxshi bo'lsa kerak. Rahmat. Sodiqjon aka, endi mana bu yerda bir hakamga ehtiyoj borda bizada, mana taniqli hakam Bahodir Qo'chqorov bilan bog'landik. Bahodir aka, mana O'ztv jurnalistlari Zafar va Diyor Imomxo'jayevlar olib borgan Soccer klub va futbol sharh ko'rsatuvlari efirdan olib tashlangan va ularni o'zlarini ishdan haydalganini xabaringiz bormi, Bahodir aka? Men uni eshitganim yo'q-ku, men sizni eshitdim. Lekin qanaqada yaxshi kerakda ko'rdim, uni komissiya bo'lish kerak, uni komissiya qilinadi hamma yerda. Uni jurnalist o'zini ishini qilish kerak deb o'ylayman. Avval doказать qilib turib, anaqa qilib bor edi.
bana bulması gerek. Yani bulmadım. Nasıl dişki ne sizden içtim bu kadar. Bir ulan jurnalist işim az ki. Ulan da yazılacağımız jurnalistlerde bana kışlardan kılıç gerek degen. Yok ulan eştirişte analiz kılıç takıl kıldı da bana. Videoları koyup bana takıl kılıçtı. Ha. Analiz. Bunu bulmadım. Nasıl diş. Yani siz analiz Bahadırcan yani sport matbuatı kerak deb o'ylaysan, ko'p jurnalistlar, yoritsin sharhlovchilar, yoritsin Nikolay Ozerovga degan fikrdasan? Albatta, ну, yaxshi narsa nimasiki, obyektiv narsa nimasiki, chunki sportsmenga duxovniy narsa beradigan narsa jurnalist ikki marta yomon desa, duxi tushib ketadi. Misol uchun, agarda jurnalist harakat qilyapti, shunda harakat qilsin, shu bolaga adresha qilaylik. Keng safar yutar, Brantero orpagandir, havo yoqmagandir deb qilish kerak. Poddeska kerak просто marani. A uni yomon desiz, ikkinchiga haqiqatan yaxshi odam ham yomon bo'lib qoladi. Yaxshi ish bo'lmadi menga hozir siz aytgan. Endi uni ha to'g'ri gapirganiga yoqmaydi dedi-ki, o'sha ikkita bola to'g'ri gapirgani uchun ishdan olib tashlashdi. Endi bu ham yaxshi emas-da, gapirib turgan yaxshi-ku. Endi anaqa ertaga boshqacha bo'lib qolishi mumkin. O'lim bo'lmasa. Odamlar chiqib ketsa bo'ladi odam. Ölüm bo'lmasin, teshlik bo'lsin. U mayli, noni butun bo'lib ketadi, teshlik bo'lsin. Taniqli hakam Bahodir Qo'chqorov fikrlari edi, o'shlik hakam. Endi mana Sodiqjon aka, siz nima deysiz mana shu masalada? Hamma o'zini ishini qilish kerak. Sizlarni 5-chi vlastlikdi, lekin sizlar 5-chi mana shu 1-chiga prezidentlar qiyosilar deymanda. Sababi bir odamni shunday ahvolga solib gapirishgandan keyin millionlab odamlar ko'rib shu fikrga keladi. Shuning uchun ehtiyot bo'lish kerak. Mana shu jurnalistlarni ko'p noto'g'ri informatsiyasi bilan dunyoda katta qo'zg'olon urushlar bo'lib ketyapti. Shunga ham ehtiyot bo'lish kerak. Bahodir aka to'g'ri aytyapti. Misol uchun jurnalistni o'zini bevosita ishi bilan shug'ullanish kerak. Hadi bitta narsani ushlab olib, uni isboti bormi yo'qmi gapirish kerak emas. Tegishli isboti bo'lsa tegishli organlarga murojaat qilish kerak. Efirga chiqib olib, tugalayga hammaga qora dog' Sodiqjon akaning fikrlaringiz, Bahodir Qo'chqorovni o'zida eshitsak, Bahodir aka mana nimani gaplarni eshitdingiz, Sodiqjon akani jurnalistlarni vazifasi nima o'zi? Sport jurnalistlarini nima o'zi vazifasi deb o'ylaysiz? Bahodirjon. Jurnalistlar birinchi o'chirda yangilikni beradi-da. Hamma odamda misol uchun televizor yo'q desak bo'lmaydi, radio desak bo'lmaydi, mashinasi radio bo'ladi, vaqti bo'lmaydi, telefonida yangilikni ochadigan telefon bor, ochmaydigan bor. Jurnalist shu narsani vaqtida qo'l qilib beradigan ishni jurnalist qilish kerakda. Bu bitta yeri bor, masalan, bu lichniy o'zimni mening 2014dan keyin, 2014-yil chempionat meydonidan keyin bizda futbolda paftor qilmoqchi bo'lyapti mana masalan uchun. O'yinni momentini, golini paftor, sudyalar narushenasini paftordan zapisda ko'rsatib bo'ladimi, nimada stadionda o'yin payti degan. Unaqa bo'ladi desa odam bormi qiladi, jurnalistlar ham shuncha yozolmaydida. To'shanga o'xshagan narsada jurnalist degan narsa yangilik to'g'ri bor beradida. Endi to'g'ri bor beradi, lekin tahlil qilishyapti jurnalistlar, mana kelishilgan o'yinlarni tanqid qilishyapti. Shu ma'noda sizni fikrlaringiz qanaqa, ya'ni qanaqa bo'lishi kerak roli jurnalistni? Bahodirjon, bir hakam sifatida bir gapiring endi. Endi jurnalist tayinqacha bilib turib yozish kerakda, misol uchun men sizlarni bir kollegalar yozgan mentorimda bir yosh bola xato qildi, keyin almashtirar ekan Braziliyadaligida boshqa hakam bo'lar ekan deb har xil gaplar yozganda, u to'g'ri yozish kerakda, chunki bir masalan jurnalistlar bilan bir anaqa hamma o'zini kasbi, ular ham adashadi, lekin buyoqdalik uydagilar o'qib olib, federatsiyadagilar, tanishlar o'qib qolsa shunga ishonaveradida. Masalan uchun boya ham aytdingiz, lekin nimani dedingiz, sharhlovchi kommentatorda gapirib berdingiz. Kommentator anaqa deydida, o'zi Moskvada o'tiradi deydi, o'zi boshqa yerda o'tiradida, o'yin Braziliyada, Afrikada bo'layotgan bo'lsa Qo'chqorov nimani ofsayd emas edi deydi. Yana paftor qilgandan keyin uzr, gapimni olaman, Qo'chqorov to'g'ri qilgan ekan, Ermatov to'g'ri qilgan ekan deydi. Shuning uchun avval bu ishni o'rganish kerakda, jindek kasbga jini kirish kerak deb o'ylaymanda. Jini buni tagini, mang'izini bilish kerakda, qiyinchiligini bilib turib, ha bu manaqa ekan. 2010da bir kun SMI kuni bo'lgan Yoxannesburgda,
biz kekegen 800-600 jurnalist kekegen dünya boyunca. Oşlarga biz 1 minutni 2 minutki fazıldı bergen, Jose Maria Garcia'yı. İç üstü ol bergen. Maz bir süt görüşkün degen. Yine aşırı jurnalistler bergen. Ama jurnalist aşkası dediğine kilit görüş gereği mesela Temilçem, bile sana uğrayken olsa, bile peşkif koyan olsa, bu numanı, takanı mı, aş malatoda alıp vurup görüş gereği de bir kolu mazı olup, kolu numu bulacağını, yani kim bilse gereği diye öyleyim. Jurnalistler yabanmaz, jurnalistler. Eğer de, bana da komentator, bana Nikolay Ozerov, Kutay Maharar, bir Masaçenko deyken adamla bulacağım. Kaskara'daki adamdı, kızdırış gereği de, jurnalist deyken, komentator deyken. Adam televizyon uzak 10 metrede otursa, şuna kızdırmış gerek, futbolga qiziqib ketib, televizorda chekilib ketadigan bo'lishi kerak. Bu hozir bu darajada jurnalistlar yo'q. Taniqli hakam Bahodir Qo'shqorovning fikrlari edi. Sodiqjon aka, mana jurnalistlar qiziqtirish kerak futbolga. 10 metr uzoqda o'tirgan odam televizorning ichiga kirib ketish kerak shu darajada deyapti yana Bahodir Qo'shqorov. Siz nima deb o'ylaysiz bu masalada Sodiqjon aka? Juda to'g'ri fikr, Bahodir juda to'g'ri fikr aytdilar menga qarang. Shu Maslechenkoni mana Kotey Maharadzini Nikolay Ozerovlarda eslab o'tishdi. Bu büyük daholaridir bular futbol kommentariyasi bo'yicha. Bizi O'zbekistonda ovozi kelishadigan odamni qiziqtiradigan odamlar ham bor. Mana Xayrulla Hamidov degan bitta chiqqan edi. Juda ham ovozi futbol musobaqasiga mos tushadigan bir inson edi. Hozir sport nimalarda ishlayapti degan eshitdim. O'sha kishilarni shunga o'xshaganlar shogirdlar tayyorladi. Futbolda biz tomoshabinlarga yanada qiziqroq bo'lsa Ola Mirza Hakim Tuhtar Mirzayev var. Yaşı kısır yapıları yüzü kub informasyon veri var. O da mükellesine intik var. Üç aylık kub anmaz, kem anmaz. Normalini verip haligi şov gayretini taşış gereği de şimdi mekharet gege buluş gereği. Ay jurnalistler ben o genişliğe oyunlarını hoş buluş gerekti bu halden beri etiyaz. Hoş buluş gereği tek olattı. Şu genişliğe oyunlarda mütesaddiler, anıqlar, muhakeme kıyandan kiyin o'sha mutasaddilardan chaqirib turib o'rtada davra suhbati qilish kerak. O'zi chiqib olib bu o'yinchiga o'ynagan, bu kelishmaga o'ynagan deyish kerak emas. Fakt asosida o'sha ishtirokchilarni chaqirib, nima bo'lgan, nima bo'lmaganini gapirsa, ana u maqsadga muvofiq bo'ladi. O'sha yerda haqiqat aniqlanadi. Bu yerda bir tomonlama bo'lib qoladi, odamni alg'ov-dalg'ovga soladi. Hayron bo'lib qolasan, rostmikin yo noto'g'rimikin deb. Sodiqjon aka, o'zbek jurnalistlarining ichidan rozi bo'lgan joyingiz qayer? Rozi bo'lmagan joyingiz qayer? Bir yaxshi joylarni ayting, yomonlarni ayting bir misol bilan. Misol bilan, mana joylardan ichida Davron Fazilov uncha nimaga aralashmasdan bevosita nima qilardi, uniki ham yomon emas. Mana Xayrulla Hamidovga aytdim, yana qaytib kelsa kommentatorlikka yana ham yaxshi bo'lar edi. Sodiqjon aka bilan aloqa uzilib qoldi. Endi lekin Bobomurod Abdullayev bilan aloqa tiklandi. O'sha sport jurnalisti, sharhlovchi Bobomurod mana sport kanalida ishlaydigan Zafar va Diyor Imomxo'jayevlar bir kunda ishdan haydalganini haqida muhokama qilyapmiz va o'zbek futbolini shundoq ham tor matbuot maydoni yana toraydimi degan savolni muhokama qilyapmiz va ayni paytda O'zbekistonda jurnalistika, sport jurnalistikasi boshqalarga nisbatan, boshqa jurnalistikaga nisbatan rivojlanganini ham aytib o'tishdi. Sizning fikrlaringiz mana shu sohada. Sport jurnalistikani bugungi ahvoli qanaqa Bobomurod? Sport jurnalistikani ahvoli nasib shu hamma qatori, lekin bularning ichida o'sha aynan futbol sohasidagi jurnalistika boshqa sohalardagi jurnalistikaga qaraganda ancha rivojlangan, chunki tanqid, o'sha ochiq-oydin muhokama degan narsalar bu futbol jurnalistikasida anchadan beri bor. Bu taxminan bir 7-8 yil bo'lib qoldi desa ham bo'ladi. Hakkı ben şuna kadar bahsler, açıktan açık muhakemeler başkanı etkendi. Nega şuna kadar yani başka jurnalistikadan bu erkin rock değişti. Size aldığın gibi suhbet dostlarım etti de Uzbekistan'da mesela sağlık saklar, iktisat, sanoat, inson huquqlari boshqa sohadagi jurnalistikadan ko'ra sport jurnalistikasi, xususan futbol jurnalistikasi ancha rivojlangan deyishdi. Bunga sabab nima? Ya'ni bu qisman erkinlikka. Qisman erkinlikni sababi shundaki, futbol juda nima deydi, muhim bir soha deb qaralmaydi. Xalqning ichida ham, misol uchun boshqa joylarda ham to'g'ri e'tibor bor, futbol rivojlantirish kerak, bu har xil qarorlar chiqadi, lekin bu soha jurnalistikasiga bir o'yinni muhokama qiladigan jurnalistika deb qaraladi. O'shaning uchun bemalol gapchilik bo'lgan. Hozir bu Zafar bilan Diyor
İmam Hoca'yılar bilen işten. Lekin gazetelerde darabiren oşa açık aydın tanıklık, bana web sitelerde tanıklıklar saklanıp koyuyorum. Çünkü ne olsun? Bu devlet dili bilmez. Oşa, mesela İmam Hoca'yılar işle yürüyen spor kanalı devlet dili işli. Merkezi kanallar bu gelmesi, üyelerde darab alışken. Lekin hususi bana bu web sitelerde gazetelerde talibetçe bu ne var? Oşa, tanıklığı, karaçlar, açık aydın muhakemeler var. Yani futbolda bir ne dedi? Ciddi bir sahada karalmagan uchun jurnalistlarim bemalol yetdi-da bu sahada hozircha. Bobo Murod Abdullayev fikrlari edi. Endi yana o'sha O'sh bilan bog'lansak, Bahodir Qo'chqorov. Mana Zafar va Diyor Imomxo'jayevlar o'sha o'z vaqtida sport sharhlovchilarilikka asos solgan Axbor Imomxo'jayevni avlodlari bo'ladi. Axbor Imomxo'jayevning bir gapi bor edi. To'p yumaloq, maydon keng deb. Nimani bildiradi maydon keng? Maydon torroq emasmi, Bahodir aka? Maydon teng degan hammaga teng degani. Maydonni bir tarafi chuqur, bir tarafi qiyshiq bo'lmaydi-ku. I to'p to'rt burch emas-da, yo uch burch emas. Aylantirganda u uch bu yoqqa, yo to'rt burch bo'lsa, bu to'rt taraf bu yoqqa tushib qolmasin uchun. O'shuna deb gapiradi. Mayoch kruglyy, polyana rovnaya deb qo'yadi. Вот, urushasiga. O'shadan chiqqanda endi bu gap, shuncha hammaga teng. Haligi meni ma'lum o'ryapti. Mana qo'p qoluvdi, to'p manaqa kelib qoldi demaslik uchun deyilganda bu gap. Hammaga u nima bir qildi, nima desa bo'ladi endi o'zbekchasiga. O'rtada bitta maqol, o'zbekchada bitta maqol bor-da aka. O'rtada bitta maqol bor. Плохому танцору ноги мешают или яйца мешают деп қояды. Яйца мешают. Бұл мен бохана тапқысы керегі жоқ. Енді бұл өзбекке деп осырақ төртке арпа оны бохана дейді. Сөйтсе, амары и битті адамда емес айып. Айып берсе болса, хамада. Үткісілік футболды мәне. Кеше, біз Яша Қырғызстан командасы кубок садым ұстады ойнайды. Беларусь үткізді. Мен федерацияда Бишкек дедім. Мен қазір үйге келдім самолеттан қонып. Үткізді, хамамыз нәрселенеміз жоқ болды, пір болды. Үтсе, хамамыз нәрселенеміз зор болады. Футболды бұл. Бұл хайат кетті орады. Бұндан трагедия қылыш керек. Бұра үтш керек, бұра үткіш керек. Yutuştan biliş gerek, yutuştan biliş gerek. Bu oyun, bu hayatta bu kamera buluş gerek, yutuş. Bu futbol da, bura yutadı, bura yutuşadı. Tanıklı hakem, Bahodir Qo'chqorovning fikirleri yedi. Lekin Bahodir Qo'chqorov bana aytdi, futbolda hamma teng deb. Eshitirishimizda qatnashayotgan Bobo Murod Abdullayevdan so'ramoqchi edim. Nahotki O'zbekistonda hamma teng, noteng degan bir xulosa chiqayotgandayda, masalan, paxtakorga bir xil munosabat, bunyodkorga boshqa munosabat, navbahorga yana boshqa munosabat va ayni paytda hakamlik masalalarida kelishilgan o'yinlar haqida gaplar bor. Shu ma'noda sizda bir tanqidiy fikrlaringiz bormi? Haqiqatan ham maydon hamma uchun tengmi? Bobo Murod. Endi Bahodir aka Qirg'iziston futboli to'g'risida gapirdi shekilli, Qirg'iziston futbolida hamma teng bo'lishi mumkin, lekin bizda Ben özüm bana futbol jurnalist sıfatı neçim artı özüm mesela okuyayım ben ki özüm yaratacağım muammalar var. Bir kıl kayda güzellikle her kıl kulüp kılardı. Her kıl kulüp. Mesela diyelim kızı kartıcı ayıcan oyun için kendi oyunu etkiz var içeri. Dayak giden çırpınlarsın içeri. Bir neşte kulüpçünü kılardı. Lekin cezanı üstlete aç zıra kulüpler en katlı cezanı alardı. Onu grant avtoritet klublar cezadan kurtulup kalardı. Keyin, o şenden keyin çıkıladı da biz müdahalemiz, küreşemiz, hemen biz aldığımızda teyin dediler de kim iş alır bu gerçekten? Yani biz ben yüzünü şunu görgen mi? İşte futbolcusunu zayıfı yentirken, nereden genç çıkarken, lekin hiç ona kadar ceza satmayan klublar var. O şenki o kapıdaki koç çıkarıp, bence Qirg'iziston nimasi to'g'risida gapirdi, futbol to'g'risida. Umumiy qoidalar haqida gapirdi, ya'ni dunyo futboli. Umumiy, ya'ni shunaqa bo'lsa degan orzu ham bor bo'lsa kerak endi bu gapda. Endi Bobo Murod bir kimdir futbol. Kimdir futbolni sevib, kimdir yutadi. Lekin bizda shunaqa bo'lyaptiki, biz bu yutqilganiga unchalik nima deydi? Tragediya qilayotganimiz yo'q, Bahodir aka aytganidek. Biz yutqizgandan keyin xas boshlashga o'tib ketyapti ba'zi jurnalistlar, ayniqsa o'sha markaziy nimalardan chiqadigan jurnalistlar muxlislarni maqtab o'tiribdi. Misol uchun-da nimada muhokamada biz muxlislik borasida deydi, Osiyoga deydi, namuna bo'lyapmiz deydi. Xuddi shu sharhlovchilar,
beton aldı, ya ki Şikin Nizide, Avustralya, Yordanya, başka komandalarının bütün hatalarını kursatı denetti. Manlaka hata akıldı, uyudu akıldı dedi. Lekin özümüz içerimiz zamanımızı oyunu geçirgende, sel almadı yetişmedi. Şurada sun bal, yani buna kılamız bu takdir eken diyen manadı, ben şu an yumala yastık etlerinden şartlarım için bana şu alam kıladı. Baba Murat, şimdi bana Bahodir akadan eşitsek. Bahodir aka nima deysiz shu gaplarga? Bahodir Qo'chqorov O'shdan. Abdulla Iskandar, mendan katta bo'l aka deb gapir. Ha, rahmat. Manaqada men hakamman. Men hakamman. Trener boya oldim siz gapirib o'tib ketdim. Men trenerni gapini gapira olmayman. Men agar trener bo'lganimda gapirardim. Aslida ham o'zini ishini qilish kerak edi. Siz hozir aytasiz, men trener bo'lganimda aytardim, ha, mana yugurgan, mana pozitsiyada o'ynagan, mayqa to'p to'g'in derdim. Masalan, biz suyut qilayotganda bir ikkitasi aytadi, manaqa anaqa mana qilsa bo'lar deydi. Shuning uchun biz aytamiz, hurmatli akalar, sizlar o'zinglar trenerlik ishlaringizni qilinglar. Men kelib stadionni trenovkasiga musha beryapman-ku to'g'rim. Men trenovkasini o'tayotganda kelib, manaqa yugur, anaqa yugur demayapman-ku. Trener o'zini ishini qilish kerak, studiya o'zini ishini qilish kerak, administrator o'zini ishini qilish kerak, shopper, power, начальник команды, prezident klubi hamma o'zini ishini qilsa, chotka qilsa, zo'r qilsa, vaqtida qilsa, aslida bo'ladi hamma yo'q. Sudyestvo bo'yicha Qirg'iziston Respublikasining prezidentini sudyestvo bo'yicha uruchati sovetik prezidenti pri federatsiya futbol Kirgizskiy Respublikasi. Bahodir Qo'chqorovning mavqeyi ancha baland, bilamiz Bahodir aka. Endi Bahodir aka oldin ham eshitirsin, boshida ham aytdi, Sodiqjon aka ham aytdi, Bobo Murod jurnalistlar ortiqcha aralashmasin, uncha bilishmaydi sohani degan bir fikr aytishyapti-da. O'sha 4-chi hokimiyat emas, 1-chi hokimiyatga da'vogar bo'ladi deyapti. Nima deysiz endi, Bobo Murod, shu masalaga? Har kim o'zining ishini qilsin. Mendeda bizda shunday jurnalistikada, futbol jurnalistikasida shunday muammo bor. Bizga ham aytishadi, siz jurnalistlar futbol uchun ishlaysiz, trenerlar ularni tasdiqlaysiz. Yaxshi, siz tushunadigan bo'lsangiz, men shu O'zbekiston terma jamoasini, misolchi Iroqda yoki Koreyaga, Olimpiya terma jamoasini yutqazganini tahlil qildik. Qayerda xatolar ketdi desa, o'shanda futbol bilamanda o'tirgan, o'zini mutaxassisman deb o'tirgan odam hech narsa gaplamaydi axir, hech narsa aytmaydi. Keyin jurnalist o'zi aytishga majbur bo'ladi. Biz futbolni tushunamiz, biz ham bir paytlar futbolga qatnaganmiz, Qo'yjinni yosh degan musobaqalarda qatnashganmiz. Bizni hammamiz futbolga tushunadigan jurnalistlar ham bu bor. Misol uchun futbol o'ynamagan umrida jimrilib olib boradi, lekin o'ynab turib futbollarga jurnalistlik yurganlar o'sha Diyor Imomxo'jayev Paxtaga futbol maktabiga qatnagan, Zafar Imomxo'jayev ham futbolga qatnab jurnalist bo'lib ketgan. Keyin bunday ayblashlar hammaga ham to'g'ri kelavermaydi. Shuganlar ichida ham hammasi zo'r deb aytib bo'lmaysizku, halol, lekin hammasini ham nopochon deb bilmaydi. Shuning uchun gapga qo'shilmayman, mutaxassislar fikrini aytsin dedim. Mana bu xato bu himoyachidan bo'ldi yoki tartibga noto'g'ri bo'ldi deb ochiq oydin gapirsin. Jurnalistlar jim o'tiradi, faqat mikrofon ustida o'tiradi. Ular gapirmagandan keyin biz o'zimiz gapirishga majbur bo'lyapmiz. Va oxir oqibatda O'zbekistonda hech bo'lmasa mana futbol sohasida so'z erkinligi mavjud degan bir xulosa chiqyaptida Bobo Murod. Ko'p odamlar to'g'ri so'z erkinligi cheklangan bo'lsa ham o'sha Paxtakor maydonida, futbol maydonida. Bobo Murod, hech kim so'z erkinligi bu sohasida cheklamagan. Kimdir qo'rqib gapirmaydi, kimdir qo'rqmasdan gapiradi. Diyor Imomxo'jayevni yoki Zafar Imomxo'jayevlar, men aytishganman, shunday ajoyib ko'rsatuvlar, ajoyib jurnalistlar ishdan chetda qolgan, efirdan olingan. Bu juda kerak narsa edi. Men xavot qilardim shu ko'rsatuvlarga, ayniqsa sotga qo'yilgan. Lekin bu degani ular olingani bilan, misol uchun stadion, boshqa futbolga bag'ishlangan saytlarda undanham kuchliroq narsalar chiqmay qolmaydi degani emas. Muxlislar fikr bildiryapti o'sha kommentlarda bo'lsa ham. Jurnalistlar qo'rqib aytmasa, muxlislar aytyapti. Bu nima? Bu ham so'z erkinligiku, hech kim jazolamayapti ularni. Shuning uchun cheklanmagan, kimdir o'zi qo'rqadi gapirishga. Rahmat, Bobo Murod Abdullayev fikrlari edi. Futbol haqida gaplashdik bugun. O'zbekistondagi so'z erkinligi o'sha futbol maydoni darajasida bo'lyaptimi degan bir savol atrofida mulohaza yuritdik. Lekin dunyoda sportni turi ko'p. Mana tennis bor, shaxmat bor, mana Saudiyada tanqid qilishibdi. Keyin shashka bor, suzish bor, poyga bor va hokazo sport turlari bor, lekin negadir futbolga qiziqishadi. Bahodir aka, nega bu qiziqish? O'zbeklar nima uchun bu qadar qiziqadi futbolga?
Bunga aytaman, chunki yoshligimizdan masalan bizni ota-onamiz yutuq o'zbek qirg'izlarda ham yaxshi ko'rishadi. Ayniqsa vodiyda juda yaxshi ko'radi. Bizda eskidan mana Rossiyada, mana Turkmenistonda, Tojikistonda otasi bolalarni 5ta 4ta bo'lib ketgancha futbolga olib ketgan enasi qo'shib berardi-da. Bittasini bo'lsam olib borib turing, narigisini men qarab turaman degandek. Shuna deb o'ylaymanda men. Asa bitta bolani futbolda bor kichligida ko'rsatgan uchun qon-qonga o'tib ketganda bu narsa. Bu zo'r narsa, futbol zo'r narsa. Odam ko'chada ketyapti, baqir chaqir qilsa, yo jinni o'lib qopti deydi, yo militsiya olib ketadi. To'g'rimi? A futbolda xohlaganingizda baqiraverasiz. Zo'r stress qiymat qilaverasiz. Shuning uchun futbol zo'r narsa. Futbolga hamma borish kerak. Men o'tgan safar kommentariyimda ham aytganman, intervyuimda ham aytganman. Futbolga ayol kishini ham kirgizaveradi misol uchun. Erkak kishi ham kiraveradi, bola ham kiraveradi. Ograничениесі yo'q futbolda. Futbolda ограничение. Любой odamga 80ga kirgan odamga 3 yashar yulqon bolaga to'p tutasang-da qo'liga olmaydi, oyog'ida tepkiveradi. Bizga oyog'ida tepkiveradi. Rahmat Bahodir Qo'chqorovni mana shu fikrni eshitirishimizga yakun yasadi. Ya'ni futbolda cheklov yo'q debdi. Nima deymiz? Orzu qilamiz, nafaqat futbolda, balki O'zbekistondagi barcha sohalarda cheklov bo'lmasa, so'z erkinligi o'sha futbol maydonidan kattalashib, butun O'zbekistonni maydonini egallasa degan orzu bilan eshitirishimizni yakunlaymiz. Barchaga rahmat, Bobomurod sizga rahmat, Sodiqjon aka, Bahodirjon, Bahodir aka hammaga rahmat sizlarga. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Nima deymiz boshqa? Bobomurod, yana gapingiz bo'lsa ayting. Aka, ichimda qolib ketdi. Bir gap aytaman deb. Rahmat. Men paytdan foydalanib, men shu Olimpiya terma jamoasining ikkita o'yinini imkoniyati bo'lmadi. Shu to'g'risida bir maqola yozib, birinchi o'yindan keyin yozmoqchi edim. Agar vaqtingiz bo'lsa ayting. Vaqtim bor, marhamat, ayting. Gapiring. Futbol haqida, demak, so'z navbati sizga. Ikki o'yinni tanqidiy fikrlarni eshitdik, yana sizdan ham eshitsak. Bu ikki o'yinda O'zbekiston terma jamoasi ayniqsa birinchi o'yinda Koreyaga qarshi o'tkazilgan o'yinda tayyorgarlik yetarli darajada bo'lmagani va yigitlar o'zaro bir-birini umuman tushunmagani yaqqol ko'rindi. Masalan, Koreya terma jamoasi juda ratsional, to'g'ri futbol ko'rsatdi. Jumladan paslarni, hattoki o'rta masofaga, yaqin masofaga bo'lgan paslarni yerdan uzatdi. Lekin O'zbekiston terma jamoasining o'yinchilari ko'pincha o'sha yaqin masofalardan ham bir-biriga to'pni balandlatib oshirib, o'shani to'pni yuziga bo'ysuntirib olmasdan, vaqt qolmasdan mana shunaqa shu to'pni ushlashda juda qiynaldi. Ikkinchi o'yinda ham Iroqqa qarshi o'yinda ham xuddi shu ahvol kuzatildi. Yerdan o'ynash o'rniga yaqin masofalardan tizzaga, ko'krakka to'p uzatishlar bo'ldi. Va birinchi o'yinning o'zida fani Qazaq va Jasur Iskandarovlar o'yinni buzishdi, 3ta o'yinchi. Ularni keyingi o'yinda olib tashlar desam, bitta Fanini olib tashlabdi, lekin Vladimir Qazaq bilan Jasur Iskandarov yana maydonga tushgan. Men o'yladim, shunda aytdim, bular yana bugungi o'yinda ham bir xato qilsa kerak, huquq ol dedim. Aytganimda shu Qazaq umuman nima dedi? Startning nima dedi? Boshlanish tezligi, pastligi uni pand berib qo'ydi. Yana hushtak yayramasdan turib to'xtab qolganlari bu murabbiy buni ilg'ab oldindan bu 3ta o'yinchini umuman ikkinchi o'yinga tushirmasligi kerak edi. Bu yerda murabbiydan ham xato o'tdi. Shuning uchun mana 3-chi o'yinda nima deydi boshqacharoq o'yin ko'rsatishdi, lekin bu yerda ham o'zgardi yigitlar degan ma'noda emas. Yaman o'sha urush bo'layotgan notinch yurt bo'lgan Yaman terma jamoasi ojiz bo'lgani uchun sal yaxshiroq o'ynashdi. Lekin o'sha hech kimga gol ura olmayotgan bizgacha o'sha ikkita o'yinda bironta ham gol ura olmagan Yaman O'zbekistonga maydon markazidan turib gol uzatdi. Shu ham bizni tayyorligimizni bir ko'rsatkichi edi aslida. O'sha Yaman hech kimga ura olmagan golini bizga urdi bitta bo'lsa. Mana shu to'g'risida nima qilib maqola yozaman deb yurgandim, lekin ulgurolmay qoldim. Rahmat mana sizlar menga menda mikrofon tutganlaringiz uchun shu fikrlarimni aytib qo'yadim. Ha, shu futbol sohasidagi erkinlikka hissa qo'shdik. O'sha mayli. Bobomurod rahmat. Eshitishni Pragadagi studiyadan Abdulla Iskandar olib bordi. Hammaga sog'lik salomatlik tilaymiz, uzoq umr, nima deymiz uni? G'alaba yor bo'lsin. Sog' bo'linglar. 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 Bo'lsin.